iqtisodiyot va aholi soniga mutanosib ravishda energiyaga bo'lgan talab ham ortib bormoqda bu ehtiyojni qondirish uchun barcha energiya resurslari bilan bir qatorda ko'mir qazib olish ham kengaymoqda ayni kunda boysun ko'mir konining janubiy qismida yiliga 50 ming tonnagacha tosh ko'mir qazib chiqarish bo'yicha yirik loyiha amalga oshirilmoqda Muhabirimiz konda bo'lib ko'mir qazib olish jarayonlarini o'rganib qaytdi boysun ko'mir mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan umumiy 220 gektar maydonda amalga oshirilayotgan ushbu yirik loyihaning umumiy qiymati 60 million dollar bo'lib ikki bosqichda tashkil etish belgilangan dastlabki bosqichda yiliga 50 ming tonna ko'mir qazib olish natijasida 17.8 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirilgan ikkinchi bosqichda esa 55 million dollarlik xorijiy investitsiya mablag'lari jalb qilinadi va yiliga 161 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqariladi buning evaziga 200 dan ortiq yangi ish o'rni yaratiladi hozirgi kunda yer osti ko'mir konini tayyorlab tosh ko'mir qazib chiqarish sur'atlarini oshirish maqsadida ko'mir qatlami orqali gorizontal va qiya kon lahmlari ochilmoqda men mana shu yerga yetib kelguncha tog' tunelidan 700 metr ichkariga va yana 70 metr chapga yurib qariyb 40 metr tepaga chiqib keldim va bu yerda siz ko'rayotganingizdek kon tayyorlov jarayonlari ketyapti va bu yerda hozir mana tasvirlarda ham ko'ryapsizlar konchilar aynan mana shu kabi ko'mir bo'laklarini o'yib olishmoqda hozir turgan joyimizda birinchi joylashgan. ko'mirning e, yo'ish yo'nalishi bo'yicha asosiy qatlamga kirib borganmiz kon tayyorlov lahmlarini o'tib sanoat ko'lamida qazib olish ishlariga tayyorlish ishlari amalga oshirilmoqda ma'lumotlarga ko'ra yer ostidagi ko'mir zaxirasi 4.4 million tonna bo'lib hozirgi kunda ellik bir ming tonna tosh ko'mir qazib olinmoqda bundan tashqari to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish hisobiga Voysun ko'mir konining markaziy va sharqiy qismlarida yana 450 ming tonna tosh ko'mir qazib olish ko'zda tutilgan hozirgi kunda mahalliy va xorijiy investorlar ishtirokida 3 ta joyda loyiha ishlari amalga oshirilmoqda sanjar ko'mir koni auksion orqali boysun energiya korxonasi sotib oldi hozirgi kunda o'sha joyda ham ko'mir qazib olish bo'yicha ishlar rejalashtirilmoqda bundan tashqari to'da 1, to'da 2 hamda janubiy ko'mir uchastkalari sotib olinib geologik o'rganish ishlarini olib borish uchun ishlar boshlanmoqda bu ko'mirn xususiyatlari koks ishlab chiqarish imkoniyatiga ham egamiz koks mahsuloti tosh ko'mirni 1000 gradus issiqlikka qizitasiz maxsus pechlari bor ustiga suv sepiladida o'z holatiga keltirsa o'sha koks holatiga keladi juda yuqori issiqlik beradigan bo'ladi temir eritish zavodi ishlatiladi aytish kerakki ko'mir sanoati energetika ta'minotining ajralmas qismi va iqtisodiyot tarmoqlari aholining ijtimoiy hayoti bilan bog'liq muhim sohalardan biri hisoblanadi har yili yurtimizda aholi xonadonlariga bir million tonna ijtimoiy soha obyektlariga to'rt yuz ming tonna ko'mir yetkazib beriladi shu ma'noda surxondaryo viloyatida yangi ko'mir konlarini ochib zamonaviy texnologiyalarni qo'llagan holda sifatli tosh ko'mir qazib chiqarish sur'atlarini yanada oshirish maqsad qilingan